في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني دوما بالروح. السلام عليكم ورحمة الله. كوب يلر أول إكي دوستنين بربر بلان بخص لشيوتكين يقواق بولكمن. Ulardan biri yosh shiyalardan edi va u Abu Bakr va Umar ibn al-Xattoblarni yomonlayotgan edi. Alloh o'zi rozi bo'lsin bu ikki ulug' sahobalardan. Va uning do'sti yosh sunniylardan edi va u Ali ibn Abu Talibni yomonlayotgan edi. Alloh subhanahu va taolo undan rozi bo'lsin. U ham ulug' sahobalarimizdan. Va men o'sha sunniy bolaga savol berdim. Aytdimki, siz nima uchun Ali ibn Abu Talibni yomonlayapsiz? U aytdiki, Abu Bakr va Umar bizlardan va Ali ibn Abu Talib ulardan. Shunday emasmi? Vallohi, Allohga qasam, men bu gaplardan hayratga tushib qoldim va unga shunday dedim. Siz o'zi Ali ibn Abu Talib kim ekanligini bilasizmi? Va u menga ko'zlarini loq qilib qarab, "Yo'q, bilmayman, kim u?" deb aytdi. Vallohi, haqiqatan ham ummatimizda jaholat borligini anglab yetdim. Men unga aytdim, qanday qilib Ali ibn Abu Talibni kim ekanligini bilmaysiz? Qanday qilib Ahlul Baytning a'zosi kim ekanligini bilmaysiz? Xo'sh, Ahlul Bayt kimlar? Barcha mu'minlarning onasi Oysha radhiyallohu anha rivoyat qiladi. Alloh undan rozi bo'lsin. Eng buyuk sahobalarning biri Abu Bakr radhiyallohu anhuning qizi bir kuni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aylanib yurganlarida ustilarida qora kamzuli bor edi. Yosh bolakay Hasan oldilariga yugurib keladilar. Alloh undan rozi bo'lsin. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kamzulini uning ustiga yopadi. Shunda Husayn ham oldilariga yugurib keladilar va Rasululloh Hasan va Husaynni ustilariga kamzulini yopib qo'yadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari Fatima onamiz kelib, ular ham kamzul ichiga kirib oladilar. Shundan keyin Ali ibn Abu Talib Fatima onamizning turmush o'rtog'i Hasan va Husaynning otasi. U kamzulni o'zining ustiga tashlaydi va aytadi: Alloh sizni poklashni xohlaydi. Yo Ahlul Bayt. Va boshqa hikoyalarda shunday keladi. Yo Alloh, bu mening oilam, ularni pokla, pok qil. Imom Muslimdan keltirilgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men sizlarga ikkita narsani qoldiraman. Agarda siz ularga ishonsangiz, albatta siz hech qachon adashmaysiz. Rasululloh aytdilarki, bu ikkisi Qur'oni Karim va mening oilam, Ahlul Bayt. Umar ibn Xattobning o'g'li Abdulloh ibn Umar aytganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu Buxoriydan kelgan hadisda shunday deganlar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ulug'lang va oilasini hurmat qiling. Ali ibn Abu Talib kim? Muhammad sallallohu alayhi va sallamning amakivachchasi bo'lib, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hovlisida katta bo'lgan. Ali ibn Abu Talib Fatima onamizning turmush o'rtoqlari va yoshlardan eng birinchi bo'lib islom dinini qabul qilganlardan. Imom Buxoriy va Muslimdan sahih hadis rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ali ibn Abu Talibga aytdilar: "Rozi bo'lmaysizmi, ey Ali? Zero siz menga Harun Musoga kim bo'lsa shundaysiz. Ammo mendan keyin keladigan payg'ambar va boshqa sahih hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Mu'minlardan boshqa hech kim Alini sevmaydi va munofiqdan boshqa hech kim Alini yomon ko'rmaydi." Fatima radhiyallohu anha kim? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari. Agar bu yetarli bo'lmasa, u eng ulug' ayollardan birining qizi. Alloh taolo Xadicha binti Huvaylitdek ayol boshqa yaratmagan. Bu ham yetarli emasmi? Hadicha birinchi bo'lib tavba qilgan ayol. U ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hissiy jihatdan qo'llab-quvvatlagan, jismonan qo'llab-quvvatlagan, moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlagan. Fatima onamiz Hadichadek ayolning qizi. Fatima onamizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fatimaga aytganlarki, "Ey Fatima, sizga ma'qul kelmaydimi? Zero siz mening ummatimning ayollarining eng yaxshilaridansiz." Sahih hadisda keltirilgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fatima onamiz to'g'risida, kimdir Fatimani norozi qilsa, u meni norozi qilish bilan barobar bo'ladi degan. Hasan va Husayn kim? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nabiralari. Ali va Fatimaning o'g'illari.
Alloh ulardan rozi bo'lsin. Hasandan boshqa hech kim Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga u qadar o'xshamagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahih hadislarda aytganlar. Hasan va Husayn yoshlar jannatining birinchilaridan bo'lishadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Imom Muslimdan kelgan hadisda Hasan to'g'risida shunday deganda: "Ya Alloh, men ularni yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Shunday qilginki, ularni yaxshi ko'rishimni boshqalar ham yaxshi ko'rsin. Va eng oxirida, eng muhimi biz xuddi Ahlul Baytni sevganimiz va hurmat qilganimiz kabi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayollarini, sahobalarini yaxshi ko'rishimiz va hurmat qilishimiz kerak. Mu'min musulmonlarning onalari, Rasulullohning ayollari ham Ahlul Baytdandir. Alloh taolo Al-Ahsar surasida qayd qilgan: "Alloh sizni poklashni xohlayotganini aytdi. Ey Ahlul Bayt, qanday qilib biron bir kishi mu'minlarni onalarini yomon ko'rishi yoki dushmanlik qilishi mumkin?" Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning eng suyukli ayoli Oyisha radhiyallohu anha va ul zotning ashobi ikromlari. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sahobalarga nisbatan shunday deydi: "Mening hamrohlarim, Allohdan qo'rqinglar. Kimda kim meni sahobalarimni yaxshi ko'rsa, u meni yaxshi ko'rdi demakdir. Yana kimdir meni sahobalarimni yomon ko'rsa, u meni yomon ko'radi demakdir. Kimki ularga ziyon yetkazsa, menga ziyon yetkazadi. Va kimdir menga ziyon yetkazsa, u Allohga ziyon yetkazgan bo'ladi. Kimdir Allohga ziyon yetkazsa, Alloh uni yo'q qiladi. Vallohi, mening akalarim, opalarim, bu meni qo'rqityapti. Qanday qilib kimdir bunday qilishi mumkin? Qanday qilib kimdir bunday mavzuga qo'l solishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oilasini va sahobalarini yomon ko'rishi mumkin? Qanday qilib Abu Bakrni yomon ko'ra olish mumkin? Qanday qilib Umar ibn al-Xattobni yomon ko'rib bo'ladi? Qanday qilib Hasan va Husaynni yomon ko'ra olasiz? Siz shunday qila olasizmi? Agar siz bu insonlarni yomon ko'rsangiz, unda sizni iymoningiz but emas. Haqiqiy dinini sevuvchi inson Allohni va uning rasulini sevuvchi insondir. Uning oilasini va sahobalarini yaxshi ko'rib hurmat qila oladigan insondir." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etayotganlarida ular bu toifa insonlardan rozi bo'lganlar. Alloh Qur'onda "men ulardan va ular mendan mamnun" deya marhamat qiladi. Men bu so'zlarni aytayotib Allohdan yuraklarimizni Ahlul Baytga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayollariga va ashoblariga bo'lgan haqiqiy muhabbat bilan to'ldirishini so'rayman. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xalaqal ashyaa bi qudratihi va bi nuril hikmati sawwaraha va bara وفق مشيئته وبغير مثال قدرها خلق الأشياء بقدرته وبنور الحكمة صورها وبراها وفق مشيئته